Yaxshi boyib nabaxordan ketdi. Hurmatli do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun Milliy bomb jamoasi nomidan katta rahmat aytamiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, unda kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lishingiz, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Siz uchun bu sarflangan bir soniya xolos, biz uchun esa kanalimiz rivojlanishi uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Milliy bomb jamoasi, marhamat tomosha qiling. Nabaxor yarim himoyachisi Jasur Yaxshiboyev jamoani tark etdi. Bu haqda o'sha mashhur Norboy muallim xabar berdi. Uning hozirda qaysi klub safiga borib qo'shilishi noma'lum. Katta ehtimol bilan u faoliyatini yana xorijda davom ettiradi. Yaxshiboyev o'tgan mavsum yarimida namanganliklar tarkibiga kelib qo'shildi va Superliga kumush medallarini qo'lga kiritdi. Jasur Yaxshiboyevni katta ehtimol bilan qaysi chempionatda ko'ramiz? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Siz bilan Milliy bomb kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.